bir qator banklarda dollar olish 1900 ming 1910 yuz sotish 1970 ming taklif etilmoqda bu navbatdagi maksimal ko'rsatkichdir so'nggi marta banklarda dollar kursi 7 mart dushanba kuni jiddiy ko'tarilganda, o'shanda bir aqsh dollarning sotish kursi 1965 ming tashkil qildi 9 martdan markaziy bank xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi rasmiy kurslarini e'lon qildi ushbu almashuv kurslari bugundan kuchga kirdi Bunga ko'ra 1 dollar o'n so'm 68 sakkiz tiyinni tashkil etmoqda e'tiboringiz uchun rahmat keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang